Shunaqa yoqmayapsan. Basharingdan ko'rgim kelmayapti. Oramiz ochuv. Hali bu qilgan ishingiz uchun afsuslanasiz. Man afsuslanaman. Endi birga yuramiz. Kecha qizimga бортini berib yuborganman. Voy, молодец. Alo? Singlim sanga o'yinchoqmi? Qo'g'irchoq. Xohlasam o'ynab tashlab ketaman. Nima edi? Qattasan? Bir soatda boraman. Книжный daman. Aqling yetsa hozirki. Voy, qizim akasiga otgan ekan. E, cho'chima, keladi сразу. Birinchidan sen noto'g'risan deysan. Ikkinchidan seni eplab ol desa, uyalib qoladi. Buni uyaltirib qo'yaman hozir. Aka, birinchidan siz. Ay, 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 voy, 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 senga. Eshitmadi, ko'pchilik bo'lib savalab tashladi. Manga qara. Qiz bilan akasini alohida chaqir. Gapirib turgan paytda bittani tiqib olasan, oqadi. Qizgami? Akasiga. Nimaga chaqiruvding? Tez-tez gapir, mana keldim. O'rtoq, alam qolib ketdi. O'zimnikini ola olmadim. E, ishxonaga chaqir. Bolalar ko'p-ku, savalab tashlaymiz. Chaqir давай. Shuncha yegan kaltaklaring kamlik qildimi, So'te? Yaxki. Bolalar! Bolalar reklama olyapti. Мужик misan? Ozgina sabr qilib tur. Talpaga talpa urishamiz. Bretro ustiga hamma kurtkalar 189 mingdan. Qancha dov bo'ladi? Bitta kadr qoldi. Do'kondagi hamma shim, shalvar, joger, undan tashqari oyoq kiyimlar 99 mingdan. Nima bo'lyapti, g'ulom? Ol qo'lingni hamma. Bolalar ishkali kelibdi. Men uchun turib berasanlarmi? Bosamiz. Ey, bu yoqqa. Bitta aralashsang so'yaman. Tarqal hamma eshikda, qo'y narsalarni, kameralarni. Aka, aka. Faqat tashqarida o'ring, kamera bor, muammo bo'ladi-da. Aralashma. Eshiklar yopildi, tushinglar hammanglar. Aka, bemalol. Tushinglar hamma, pastga. Qo'y.